Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best treningga semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg yoki 7-10 kg semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Video ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Barchaga xayrli kun, aziz kuzatuvchilarim. Bugun biz ayni damda Shahzoda Fashion Akademiyasini dizayner o'quvchilari bilan birgalikda, ya'ni dizayner shogirdlarim bilan birga dugonam Gulchehrani Yegusku o'quv markaziga keldik. Chunki ikki tarafning iste'dodli dizayner o'quvchilari bilan birgalikda biz ajoyib konkurs uyushtirishni juda ham istadik. Bu konkursimiz dars ko'rinishida bo'lib o'tadi va mana shu dars mobaynida qizlarimiz o'z iqtidorlarini, ya'ni o'z talantlarini yana ham charxlashadi va qiziqarli ushbu konkursda ishtirok etishadi. Konkursimiz so'ngida esa ajoyib sovg'alarni kutyapti. Qani ko'ramiz, qaysi iqtidorli, ya'ni iste'dodli bo'lgan dizayner qizimiz g'olib bo'ladi. Jarayonni kuzating. Bu sertifikat forumda qatnashgani uchun emas, shu paytgacha O'zbekiston madaniy merosiga qo'shgan hissa. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Bugun Shahzoda Fashion Akademiyasi va Gigu School o'quvchilari, ya'ni dizayner qizlar bilan biz mulyaj darsini aynan mana shunday folgalar orqali bajaramiz. Jarayonni kuzating, menimcha sizga qiziqarli bo'ladi.